bo'lib boshlig'i Sardor Abduhakimovich keladi. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Vazirlar Mahkamasining 3-ki sonli qaroriga asosan, ya'ni yoshlar muammolarini o'rganish va hal etish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 3-ki sonli qarorining 3-bob 3 paragrafi yoshlarning intellektual salohiyatini kuzatish, ularni bo'sh vaqtni mazmunli tashkil etish va huquqiy savodxonlikni oshirish, shuningdek 5 muhim tashabbus doirasidagi tadbirlarni moliyalashtirish qaroriga asosan Yoshlar ishlari agentligi Namangan viloyat boshqarmasining 2026-yil 2-iyun kunidagi 2026 tumanida 30-iyun Yoshlar kuni munosabati bilan tashkil etiladigan tuman bayrami muhofazalari o'tkazish hamda yil davomida o'tkaziladigan tadbirlar uchun tuman yoshlar daftar jamlanmasidan, jumladan sportning futbol turi bo'yicha davlat xavfsizlik rais kubogi musobaqasini yuqori saviyada o'tkazish va g'olib jamoalarni taqdirlash uchun 208 million so'm, tuman yoshlari uchun zamonaviy kapsulalar kutubxona tashkil etish uchun 120 million so'm, 5 tashabbus olimpiadasi 2026-yil mavsum doirasida o'tkaziladigan tanlov va musobaqalar uchun 300 million so'm va 30-iyun yoshlar kuni, ya'ni 11-iyun Qo'qon tumanida o'tkaziladigan tadbir uchun 110 million so'm, jami 908 million so'm miqdorda mablag'lar ajratilishda yordam berishdi. Rahmat. Ushbu qaror sizlarga tarqatilgan. Qarorlar va o'zgartirishlar bo'lmasa, ovozga qo'yaman. Rozilar, qarshilar, taraflar yo'q. Rahmat. Endi hurmatli deputatlar, kun tartibidagi qolgan masalalar 7-8, 9 masalalar doimiy komissiyada ko'rib chiqilgan. Siz ishtirokingizda bir yo'la tasdiqlanishga rozilik berishingizni so'rayman. Ular Namangan 8-masala Namangan viloyat Qo'qon tumanida joylashgan 44-son ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabni qo'shma turdagi maktab ta'limi tashkiloti sifatida qayta tashkil etish to'g'risida masala kiritilgan edi. Keyingi masala ekologiya masalasi hamda o'zimizni reglament doimiy komissiyaning masalalari bor, qo'yilgan iboratlarni bu masalalar atroflicha doimiy komissiyada o'rganib chiqilgan. Shunga uchala loyihani o'rganiga oldiga qo'yishga hozir ishlaringizni so'rayman. Rozilar, qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi masalalarni ko'rib bo'lindi. Endi sessiyaning o'tish haqida so'zni sessiya kotibi Dostonbek marhamat qilib qo'yadi. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, sessiya ishtirokchilari. Bugungi Xalq deputatlari Kosonsoy tuman kengashining 20-sessiyasi Xalq deputatlari kengashining 2024-yil 9-noyabrdagi Xalq deputatlari reglament va doimiy komissiya to'g'risidagi nizomda tasdiqlash to'g'risidagi qarorlardan kelib chiqqan holda o'tkazildi. Sessiya kun tartibida 10 masala kiritilgan bo'lib, barcha 10 masala hisobotlari tasdiqlash va ko'rib chiqildi va bugungi o'tkazilgan sessiyaning ma'lumotlar va taklif hamda muammolar ro'yxatga olinib, axborotlar tayyorlanib, sessiya belgilangan tartib asosida ko'rsatilgan hujjatlar taqdim etildi. Rahmat. Bugungi sessiya ishimizni yopiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. E'tirof bor, shuni berib qo'yamiz, hammaning ishtirokida.